Assalomu alaykum. Elektron tarozlar, mol tarozilarimiz yig'ilish jarayoni. Kunda заказ tingani yo'q. Xudo xohlasa, mana bunisi ham Farg'onaga ketyapti. Xudo xohlasa, bu yig'ilgan jarayoni. Bu tikka turgan yig'ilyapti. Bu eshigi bo'ladi, arkasi bo'ladi tepasida. Tagidagi запчасть larni ham ko'rsatib qo'yay. Mana. Запчасть lari tagi shunaqa bo'ladi. Simlari аккурат. Bu решётка si yo'q varianti bu. Tagini o'zi. Tagini o'zi решётка li. Yig'ilayotgan jarayon, yig'ilish jarayoni. Bu mana labon orqasiga, mabodo agar mahallada aylanib soqqa qilaman desangiz, mana tayyor sizga biznes. Bittadan layk bosib, tanishlarga jo'natib qo'yinglar. Video manfaatli bo'lgan bo'lsa, xursandmiz. Sog' bo'linglar.